Otaxonga aldangan qiz. Oye! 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 Ay, namuncha baqirasan? Ha? Nima bo'ldi? Qo'shnimiz Madina turmushga chiqayotgan ekan-ku. Ay, to'g'ri. Kim aytdi senga? Qovunga chiqqandim. Sotuvchi mahalladagi Ranopa bor-ku, o'shalar aytdi. Quruq gap, ishonma. Ha? Qovunni so'y, qovunni hidi kelyapti. Oye, nega quruq gap bo'lar ekan? Ana butun qishloq bilib bo'pti-ku. Ranopa gapirdilami? Demak, bu degani hamma eshitdi degani. Voy to'g'ri. Abu qo'shnimiz qizini senga beraman degandi-ku. Qanaqasiga? Madinani boshqaga erga beradi. Ha, men ham hayronmanda shunga. Oy, siz chiqing, dadasi bilan gaplashing. Voy, nima deyman elburitdan? Tavba qildim. Hali kechlarsa noma'lum-ku. Ha, birikta qo'shnilardan surishtiring. Agar shu gap haqiqat bo'lsa, keyin Madinani otasi bilan gaplashing. Bo'pti, surishtiraman o'zim. Menga qara, agar shu hammasi mishmish bo'lsa, ko'radiganingni ko'rasan. Xo'p, oyi, bora qoling tezroq. Ha, xo'p. Voy, vaqmachi. Xo'p, ketdim. Xudoyim, vaqma qiladi-ya. Nima qilsam ekan? Bu qanaqasi? Dadajon, men ketdim. Mayli. Yaxshi bo'lib kel, qizim. Dada. Sizga nima bo'ldi? Nega xomushsiz? Madina. Qizgidam. Seni turmushga beryapman. Lekin mana shunday hayhatday uyda yolg'iz o'zim qolyapman. Qaniydi. O'sha bo'lajak kuyovim bilan mana shu uyda yashasalaring. Hayotiga bunga rozi bo'lmaydilar. Toshkentda ikki xonali kvartira olganlar. Yana o'qishimiz bor. Bilaman qizim, bilaman. Hammasini tushunaman. Dada. Men ham sizni tashlab ketgim kelmayapti. Menga qolsa umuman... Unday deyman qizim. Har bir qiz ota uyiga mehmon, palaxmon toshi. Baribir uchirma bo'lib ketasan. Bilasanmi qizim, tushgan joyingda baxtli, taxtli bo'lib yashasang bo'ldi qizim. Dada, siz yolg'iz qolasizmi? Meni o'ylama qizim. Nasib qilsa, nevaralarim ko'p bo'lsa agar, kelib turasan. Hovlini to'ldirib, mazza qilib nevaralari o'ylaydi. Mazza qilib yashaymiz. Ana shunda, ana shunda sizlar yaxshilab duo qilib, mazza qilib o'tiraman. Dada, siz dunyodagi eng mehribon insonimsiz. Yaxshi ham borsiz. Menga qara, qizim. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman, jonim qizim. Yaxshi borib kel. Yaxshi borib kel. Mayli dada. Yaxshi o'qing. Ha. Qo'shni. Uydamisiz? Ha, keling, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, keling, singlim, keling. Qanday shamol uchirdi? Qani marhamat. Ha, rahmat. Sinim, sinim deb begona odamni ishini qipsiz-da. Sizga nima yomonlik qilgan edim? Tushunmadim. Singlim, qanaqangi yomonlik to'g'risida gapiryapsiz? Qiziz Madinani o'g'lim Ismoilga unashtiramiz, katta to'ylar qilaman deb Madinani o'zim kelin qilishimga va'dalar bergandingiz. Qo'shni bo'lib quda bo'lamiz degandingiz. Orqa varotdan eshitib, shahardan quda bo'libsizmi? Ha, endi qizimni taqdiri peshonasi shu ekanda. Iye, buni qarang-a. Darro taqdirga to'nkab qo'yarkansiz-da. Rahmatli Oqil opam tirikligida
Kızım sizge kelin boladı. Biz kuda bolamız. İsmail menge oğul boladı degendi. Bizni mensimadingizmi o'zingizcha? Qo'shni. Unaqa demang. Men faqatgina bu yoshlarni ko'ngliga qaradim xolos. Ha qizim Madina o'sha bo'lajak kuyov bilan shaharda birga o'qirgan. Hay kirasi bir-biriga axtipaymon qilishibdi. Voy, voy to'g'ri. Bor gap shu. Voy o'lay. Mana u otani gapini qaranglar. Sharmanda. Voy o'lay. Kızı Toshkentga o'qishga borib, kimnidir topibdi-da, bu kishi taxtir deb o'tiribdi. Voy to'g'ri qildim. Otana ahvolini qaray. Mana endi tushundim. Nega endi erga tegyapti bu qiz tezlikda desam, gap bu yoqda ekan. Ey opa. Menga qarang. Sharmandasi chiqib bo'pti qizingiz. Ey menga qarang, men u ma'noda gapirganim yo'q. Men u ma'noda gapirganim yo'q. Ey, menga qarang, singlim, salgina o'ylabroq gapiring. Men u ma'noda gapirganim yo'q. Meni yakka yagona bittagina qizim bor. Men uni baxtli bo'lishini xohlayman. Bildingizmi? Men uni ko'ngliga qarayman. Qaranga. Erkak kishi ko'ngilni qayerdan bilarkan? Kız balanı koyunu ota anasını koluda boladı. Kim uzatsa ana uşenge tegip kete uğradı. Şünce yıllık koşunu bulup ha, yan koşunu bulup yüzümge ayak koyduza. Bunu kütme gendim sizden. Beni dileme aradı. Ne kadar yemeyin? İlahi, kaskıgen bu ses pas bulayım koşunu. Şimdi yüzge kaytıp çıkma genin bulsun. Bugünden başlap. Yon qo'shnim yo'dib hisob qiling. Unaqa demang, shunga unaqa demang. O'rgildim sizdaka. Tavba qildim, bu qanaqangi xotin o'zi? Shanglashini qaranglar yana. Qiz ko'nglini bilmaysan deydimi yana? Tavba qildim. To'xta. Erga tegayotganing rostmi? Ha, rost. Men senga uylanaman deganman. Men sizga va'da bermaganman shekilli. O'z ortimdan yurardingiz. Doim shilqimni qilardingiz. Mana endi boshqasini topasiz. Yo'limni to'smang. To'xta. O'qishga kirib, ancha dimog'ing ko'tarilib ketibdi-a? Ismoil aka, men sizni doim yon qo'shdim, akam deb bilganman. Ortiqcha munosabat bo'lishi mumkin emas. Boshqa yo'lni to'smang. To'xta, shoshma. Sen faqat meniki bo'lishing kerak. Seni boshqasiga berib qo'ymayman hech qachon. Qo'yvoring. Meni qo'rqitmoqchimisiz? Madina, bilib qo'y. Men nimani xohlasam shunga erishganman. Qo'lim uzatgan joyga doim yetgan. Aytganimni qilib o'rganganman. Lekin menga emas, tushundingizmi? Hali afsuslanasan. Hech nima qo'lingizdan kelmaydi. Bildingizmi? Hali ko'ramiz hech narsa kelmasligini. Dadajon, men keldim. Yaxshi keldingmi? Yaxshi o'tiribsizmi? O'tir qizim. Yonimga o'tir. Charchamadingizmi? Yo'q. Yaxshi keldingmi? Yaxshi. Madina qizim. Mana bu nimaligini bilasanmi? Yo'q. Buning ichida oyingdan qolgan ko'ylaklar va kiyimlar bor. Bir paytlar o'limidan oldin. Mana shu kiyimlarni senga berishimni vasiyat qilgan. Ol qizim. Hademay, yangi ostoniga qadam qo'yasan. Ilohim Allohim baxting bersin. Oying, meniyam,
Otağınım niyem hizmetini kılıp razılığını olgen. Fakat umra kısa yegen. Yerde gitti. Oyundan kılgen bana şu kimler? Senge bir umurlik, yadgarlik. Seni bahtli günlerinde hizmet kılsın. Rahmet dedecan. Senge yaraştım. Ne oldu dede? Yaraşmadı mı? Yaraştı. Yaraştı. Hıddı. Rahmetli onenge uşap kaldın. Oşa gözler. Oşa tabassum. Oşa çıhra. Aklı tırılıp yanımge kilgendeyi buldu. İlahım baktığını birsin kızım. Kızım, her doyum uzun yasırgın. Siz ham dedecan. Hop kızım. Oye, toy başlandı mı? Ha, başlandı. Sengeyim koyulmaz mı? Ağzındaki tayyor aşını kaldırıp oturup sana. Kız ketti. Kızga koşulup uycayam ketti. Sizni dardingiz faqat hovli, oyi. Ha, seni o'ylasam yomonmi? Orqangda ikkita ukkan katta bo'layapti. Madinaga uylanganingda ich kuyov bo'lardi. Hovli joy senga qolardi. Ana chol o'tgandan keyin yalloq qilib yashardin, bolam. Madina meniki bo'lish kerak edi. Shutagini chalib yuraver endi. Hiç narsanı evlamagan dedenge mana sinem. Uff, tar haligi üçte kelin alalmasam. Kaçan meniyem birim ikki bolarken ha. Uyalış cüdeyem kıyım bolayetken busa. Topayetkenimiz zorga uzumuzga yetse. Dedenge musafirçilikte işlep yürüptü. Boldu ayı, birge bolar endi. Toyga çıkmışsız mı? Qanaqa to'y? Jahlimi chiqazma? To'yga balo bormi? Yuzimga oyoq qo'ygan qo'shnimni to'yiga chiqamanmi? Chiqmayman. Menga qara, ukanga ayt. Qo'shniga qarab turgan mana bu devor bor-ku, shuni yana baloroq qilib ko'tarsin. Sovuq kunlar kelyapti, yana qanaqa devor, oyi? Ha, bo'pti. Erta bahorda qurar bo'lmasa. Men bu qo'shni bilan bordi, keldi qilmayman. Shundoq qiz. Uy joyi bilan qo'ldan ketdi ya. Hali men qasdimni olaman bulardan. En nima ham qilarding? Qachon meni bolalarim ham bundoq katta pul toparkina? Men ham boshqalarga o'xshab tashvishsiz maza qilib yashar ekanman. Qachon? İçin. Rahmat, ko'p yashang. İkalamiz baxtli bo'laylik. İlohim. Madina, baxtlimisan? Juda baxtliman. Faqat. Nima faqat? Dadam qishloqda yolg'iz qoldilar-da. Tuni kunlarni o'ylayapman. Osh ovqati nima bo'lyapti? Mensiz qiynalyaptilar menimcha. Shu yerga kelib yashasalar ham bo'lardi. Tug'il bo'sgan joylarini tashlab keta olmaydilar. Necha marta aytdim, baribir ko'malli. Mayli. Vaqting bo'lganida tez-tez xabar olib turarsan. Keyingi oy tug'ilgan kunlari. Balki kattaroq sovg'alarmiz? Mayli. Aytgancha, bugun kechki ziyofatga boramiz. O'rtog'im Shukrullohni tug'ilgan kuni. Bo'pti. Choydan ich. Nima qilyapsiz? Seni to'ying bo'lgan kundan beri meni xalovatim yo'q, Madina.
Bu yerdan keting. Qo'shinlar ko'rib qolsin, nima deysiz? Ko'rsa ko'rar. Men seni yaxshi ko'rishimni, sendan voz kecha olmasligimni tushunib yetdim, tushunyapsanmi? Nima deyapsiz? Bu yerdan keting deyapman sizga. Sensiz hech qayerga ketmayman. O'chirgan vazisi. Turmushga chiqqanman. Endi meni erim bor. Men endi birov xotiniman. Menga baribir. Kerak bo'lsa eringni ham yo'q qilaman. Nima? Faqat men bilan yashasang bo'ldi. Sizni yeganmisiz? Men jiddiy gapiryapman senga. Agar yo'q desang, seni ham yo'q qilaman. Bir umrga meniki bo'lasan yoki hech kimniki. Qishloqdagilar ustimdan kulyapti. Senga uylanishimni hamma bilardi, tushunyapsanmi? Shu qizni qo'ldan chiqarding, latta deb qo'li bilan bigiz qilib ko'rsatyapti. Men bu sinovga boshqa chida olmayman. Qanaqa sinov, Ismoil aka, o'zingizga kelib oling. Bilaman, alimzadasiz. Lekin endi meni tinch qo'ying, tushundingizmi? Hech qachon. Tushunyapsanmi? Senga bir kun muhlat. Yo bag'rimga qaytasan, yo seni o'g'irlab ketaman. Eshitdingmi? Ya? Ha, singlim. Tinchlikmi? Buncha o'ylanib o'tiribsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Madinamni deb o'ylabman. Qo'yib qo'yganday o'xshar ekan. Lekin qizim Toshkentda-ku. Uni sog'inganim uchun shunday tuyulgan. Singlim, biroz to'xtang. Bu kech bo'lyapti. Bir o'zingiz yuribsiz. Uyingiz qayerda? Men uyim yo'q. Nima, uzoqdan keldingizmi? Yig'lama. Mayli, so'ramayman. Menga qarang qizim. Xohlasangiz yuring mana. Meni uyim mana shu yerda. Bora olmayman. Menga qarang. Siz hech ham qo'rqmang. Men chin ko'ngildan gapirayman. Baribir keta olmaysiz, uyingiz uzoq bo'lsa. Mayli, bir kun menikida qoling. Yuring. Men oldinda boraman. Siz ortimdan yuring. Yuring, yuring. Uyalmang. Uyalmang. Kelavering. Keling, keling. Keling. Keling, singlim. Tortim men, kelavering. Siz mana bu tomondagi xonaga joylashavering. Men borib ovqat tayyorlayman. Bexijolat. Bu yerda sizga hech kim xalaqit bermaydi. Ha, qorningiz ham ochib ketgandir, a? Rahmat. Men sizga qarashib boraman unda. Mayli, mayli. Siz bemalol damingizni olib turing, men hozir ovqat tayyorlayman. Xo'pmi? Qayerdan kelyapsan? Bu nima ahvol? Qayerdan kelyapsan? Dam oldim, oyi. Voy, dam oldim. Menga qara. Topgan pulingni ichib yursang, ukalaringni topish tutishini tayini yo'q. Unda qachon ko'karamiz? Ahvolingga qara. Nima bu? Ko'chada ko'rganlar seni nima deydi? Zulayxoni o'g'li bir ahvolda sudralib yuribdi demaydimi? Oye, shunchaki eshitdim xolos, nima bo'pti? Nega ichasan? Nega ichasan? Shu aroq olg'uri nega ichding? Bag'rim yonib ketyapti, oye, siz qayerdan bilardingiz? Ha, bag'ring o'lsin. Hali ham Madinani o'ylab yuribsanmi? Bo'ldi endi, bolam. U qiz kelin bo'lib ketdi. Eri bor, boshqa oilasi bor, bo'ldi endi. Xudo xolasa unut uni. Xudo xolasa bundan zo'r qiz top beraman. Menga qara. Bunaqa ichib yursang, senga kim tegadi? Bo'ldi, oy, boshimni qotirmang.
Hay bola, ehtiyot bo'l. Bolam, sekin, ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'l. Bolam, nega topgan pulingni ichasan? Şimdi tishimga qo'yib, senlarni deb yuribman. Nega kecha meni o'ylamaysan? Ko'chadan beri kelmaydigan bo'lib qolding, bolam. Vijdoning bormi o'zi? Kelajaging haqida bunda o'ylaysanmi, yo'qmi? Men chidolmayapman, oyi. Ayriliq azobiga chidolmayapman. Bore, qanaqa ayriliq? Bitta senmi ayriliqdan ezilib yurgan? Nechta sevgisiz qolgan? Menga qara, jon bolam. Endi jahlimni chiqazma. O'zingni tutib olgin. Axir sen erkaksan. Unutasanmi uni? Menga qara, jon bolam. Yana bir marta seni shu ahvolda ko'rsam, mendan ko'radiganingni ko'rasan endi. Ha bolam, tushmagura. Yaramas. Vay. Kim bo'ldi bu? Tavba. Madinaga o'xshab ketarkanmi? Tavba. Qayerdan paydo bo'ldi bu? Vay. Vay, chol o'lgur. O'ziga xotin olib kepti bu. Yoshgina xotin, ha? Ana bo'lmasa. Vay, uyatsiz. Ochiq oydin uyga olib kelib yashayaptimi bu? Voy. Ana bo'lmasa. Voy, uyatsiz. Voy, dunyoni suv bosdi ya. Voy, o'lmasa. Voy. Voy, astagfirullah. Voy, Ismoil. Ha, oyi. Voy, Tavba. Voy, Xudoyim. Nima bo'ldi, oyi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi emish? Men senga aytsam, dunyoni suv bosdi. A yana Sardoba toshmagandir? Undan battar ish bo'layapti, bolam. Voy, faqat mayda chuyda bo'lgani uchun bizga sezilmabdi. Voy, Tavba. Voy, Tavba. Voy, o'lay. Mana qo'shni o'lgurchi chol. Ha, o'sha yoshgina qiz bilan yashayotgan ekan. Kim aytdi sizga? Voy, biroq shartmi? O'z ko'zim bilan ko'rdim. Ertalab turganimda ko'chani jas sprayatgan ekan. Chol bilan yashayotgan ekan. Tushunding? Ha, bironta qarindoshidirdi? Yo'q, nega qarindoshi bo'ladi? Necha yildan bir taniyman bu cholni. Butun qarindoshini bilaman. Bu xotin begona. Birinchi marta ko'rib turishim. Begona xotinni uyga olib kelib, oshkor yashamasa kerak, oyi. Oshing halol bo'lsa, ko'chada ishtiydi bu chol. Voy, Tavba, sharmanda. Ha, bu nikoh o'qitib, elga ozgina bo'lsa ham osh berish kerak. Shart topib kelib yashayapti. Ko'rdingmi? O'rgangin. Sen lallaygan bitta qizni tayyor qizni qo'ldan chiqardi. Yana boshlamang, oyi. Nimani boshlamayman? Ayo, shoshmay tursa, hali alamim bor bunda. Men bu ishni qo'ymayman. Butun mahallaga, hammasiga aytib chiqaman. Bittalab. Chol o'zi hammaga ibrat bo'lish kerak edi. Bu boshqa tomondan ibrat bo'ldi-da. Voy, bu yangilikni qishloq bilish kerak. Hammaga aytaman bu yangilikni. Aytaman. Qishloqdagilarni hammasi bilish kerak, bolam. Xo'p, keyinchi, keyin. Keyingisini keyin ko'ramiz. Voy, Tavba. Voy. Ha, o'lgur. Endi ko'rasan menda.
Madina. Yana keldingizmi? Biroq ko'rib qoladi, keting bu yerdan. Senga bir kun vaqt bergan. O'ylab ko'rdingmi? Telbamisiz, siz jinnimisiz, nima balo? Meni erim bor, baxtli yashayapmiz. Hayotimizga xalaqit bermang, bizni tinch qo'ying. Madina, sen baxtlisan, lekin menchi? Ha? Seni yo'qotganimdan keyin ahvolimga qarab bo'lmaydigan bo'lib qoldi. Sen indama shaharga tegib ketding, meni o'ylamay. İşqingda ado bo'lib yuribman, ado tushunyapsanmi? Bo'ldi, bas yetar. O'chiring ovozingizni, keting bu yerdan. Men bilan ketasan, tushundingmi? Men bilan ketasan, yur bu yerga. Qo'yib yuboring meni. Yur dedi. Qo'yib yuboring deyapman sizga. Tushunyapsanmi, ketasan, yur. Yordam beringlar. Madina. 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 Ko'zingni och, Madina. Madina, Madina. Madina o'lib qolmadim ekan. Uni tashlab ketmasligim kerak edi. Ismoil ahmoqlik qilding. Yo yana qaytib borsam ekan. Yo'q, qayta olmayman. Kimdir ko'rib qolsa rasvo bo'ladi hammasi. Yaxshisi qaytmaganim ma'qul. Eh, Ismoil nima qilib qo'yding? Rahmat. Ovqatingiz? Rosa mazali bo'pti. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Siz menga juda katta yaxshilik qildingiz. Ochig'i ko'chada qolgandim. Siqilib qolgandim. Qayerga boraman deb. Agar siz menga yordam bermaganingizda bilmadim. Qayerga borardim? Endi qizim, gap bunday. Odamdan yaxshilik qoladi. Biz hammamiz Xudoning bandasimiz. Mana bu dunyoda biz bir-birimizga omonat, g'animat biz. Tirikligimizda bir-birimizni qadrimizga yetishimiz kerak. Asrab avaylashimiz kerak. Qaniydi hammayam, sizga o'xshab o'ylaganda edi. Ha, endi odamlar o'zgaradi. Har xil odamlar bo'ladi. Odamlarning hammasi ham yomon emas. Yoshlari ham ko'p. Ha, aytgancha, nargi uyda bitta chiroyli qiz bilan tushgan rasmingizni ko'rdim. Kim u? U meni yakkayi yagona bo'lgan qizim, Madina oy. Ha, yaqinda uni shaharga turmushga berdim. Baxtli bo'lsin. Rahmat. Ha, endi har bitta ota o'zini bolalarini, qizini baxtli bo'lishini xohlaydi. Men ham shu qizimni baxtli bo'lishi uchun yashayapman mana shu dunyoda. Ha, sizni ko'rgani kelmaydi? Ha, endi hali yangi kelin. Endi ish ko'p bo'lishi mumkin. Kuyov to'ra ishda. Endi kelib qolishi mumkin. Kelib qoladi. Kelib qolsa agar, sizni tanishtiraman. Xo'pmi? Lekin qizimni juda ham sog'indim. Ota uchun bu qizi baxtli bo'lsa bo'ldi. To'g'ri aytasiz. Mayli. Siz yaxshi o'tiring. Men endi ishga boraman. Xo'p, mayli. Qani sihatli, xotirjam. Alloh akbar. Alloh akbar. Yaxshi borib keling. Rahmat.
Madinaning ahvoli nima bo'ldi ekan? Otasi hech narsa bilmaganda yuribdi-ku. Xabar bormikan? O'zim aytsammikan? Yo'q, unda sirim fosh bo'lib qoladi. Yo shaharga oyimni yuborsammikan? Yo'q. Unda nega eri bor juvonni yoniga bording deb meni urishadilar? Madinaning ahvolini qanday bilsam ekan, ha? Ha, bolam. Nima qilib turibsan bu yerda? Ha, tinchlikmi? Kir uyiga. Qo'shni? Qo'shni? Qo'shni-yu? Oh, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizim, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Ha, yaxshi, rahmat. Otaxon ishdamilar? Ha, ishga ketgandilar. Ha. Siz kim bo'lasiz otaxonga? Qarindoshimi yoki birorta jiyanimi? Hech kimlari bo'lmayman. Voy. Ha, unda nega bu yerda yashayapsiz? Shunchaki, meni uy-joyim, hech kimim yo'q. Gap bu yoqda ekanda. Siz hali sho'rli cholni boshini aylantirib va shu yerda yashamoqchimisiz? Bu nima deganingiz? Lekin niyatingga yetolmaysan. Chol yolg'iz bo'lsa ham qo'shnilari bor. Qarab turmaymiz. Sen yetti yot begona bo'lib, allaqayoqdan kelib, shunday katta hovliga ega bo'lasan-u, men qarab turaman. Hech qachon yo'l qo'ymayman bunga. Nimalar deyapsiz? Menga tuhmat qilmang. Hech qanaqa hovli joyni menga keragi yo'q. Men bu yerga hovli uchun kelganim yo'q. Ko'chada qolganim uchun amakim rahmlari kelib olib keldilar. Oldin rahmi keladi. Keyin nikohiga oladi. Shunaqami? Sendakalarni ko'pini ko'rganman. Menga qara, yaxshilikcha butun kuch-qoroningni, kiyim-kechagingni yig'ishtirdi. Ket bu xonadondan, chiq bu yerdan. Meni haydamang, haydashga haqqingiz yo'q. Haqqingiz yo'q? Qayerdan kelgan bo'lsang, o'sha yerga bor. Bu yerda qorayni ko'rsatma. Yaxshilikcha gapiryapman. Hozir chiqmasang, butun mahallani yig'ib sharmandayni chiqazaman. Beva xotin bo'lib 7 yot begona bir cholni aldab aysh ishrat qilyapti deyman. Boshingdan oyog'ingacha malomatda qolasan. Bilib qo'y. Bugun ochiqib ket. Tushundingmi sen? Tushundingmi? Tushunding. Bo'ldi. Gap yo'q boshqa. Voy sharmanda, voy o'lmasam. Voy eshitilmagan gaplar ya, voy toba. Shunaqasi ham bo'ladimi, a? Voy bolam, bu nima o'tirish, a? Yana xayol surib o'tiribsanmi, siqilib? Oy, yana boshladingizmi? Menga qaragin. Senga munosib qiz topdim. Ko'hlikkina, shiringina, chiroyli. Ano, Gilamdos bor-u? Aslidan, o'shani qizi. Oilasi ham to'q o'ziga. Ha, o'zi ham yaxshi qiz ekan. Yana boyligiga uchyapsizmi? Madinani hovli joyiga uchgandingiz. Endi gilam sotuvchini pullariga umid qilyapsizmi? Oyi, qachon meni baxtimni o'ylaysiz, a? Bu nima degani? A, seni baxtingni o'ylab shu ishlarni qilyapman-da. Boy qizga uylansam meni baxtli bo'ladi deb kim aytdi sizga? Qaytaga u meni o'yinchoq qiladi. Bo'lmagur gaplarni gapirmagin. Mundo bir dadilroq bo'l. Cho'zilib yurur shunaqa. Bunaqa yurishingda seni hech qaysi qiz mensimaydi. Ey, menga qara. Madina anchadan beri uyga kelmay qo'ydi. Otasidan ham xabar olmaydi. Bilmadim nega. Kelin bo'lgandan keyin bir marta otasidan xabar ham olmadi. Kelgandir, ko'rmagandir siz, oyi. Yon qo'shni bo'lib ko'rmaymanmi kim kelganini? Ha, mayli, men kelaman. Jon bolam, bunaqa yurmagin endi. Hadib gapiraveramanmi bitta gapni qaytarib?
Buna kahvalda yürüme. İltimas senden. Singlim? O Mohiraxon. Yaxshilik qildingiz. Fazli xonadoningizdan joy berdingiz. Mendek hech kimga keraksiz bir ayol uchun bu katta e'tibor, bu katta sharaf. Hammasi uchun katta rahmat. Assalomu alaykum, dada yaxshimisiz? Ye, Hayotbek, va alaykum assalom. Sog'ligingiz yaxshimi? Qani marhamat. Xo'p, keling. Keling. Lohon, tinchlik amonlik bo'lsin. Alloh akbar. Tinchlikmi? Salomatlik yaxshimi? Rahmat. Madina, siz yaxshimisiz? Birga keldinglarmi? Nima, kelmadimi? Biror gap bo'ldimi? Haligi, nima haligi? Ha, nima bo'ldi? Dada, meni kechiring. Xo'sh, sizga vaqtida xabar bera olmadim. Nima, tinchlikmi? Madina podizda yiqilib tushib, shifoxonaga yotib qoldi. Bir hafta davolandi. Ha. Nega menga xabar bermadingiz? Ahvoli yaxshimi? To'g'risi, sizni ham xavotirga qo'ygimiz kelmadi. Ayta olmadim. Madinani bu ahvolda ko'rganingizda battar siqilib qolardingiz. U o'ziga kelishi bilan aytmoqchi bo'ldi. Allohga shukr, u sog'ayib ketdi. Xavotir olmang. Yaxshiyam tajribali doktorlar bor. Yaxshi qarashdi Madinaga. Qizimning joni omon bo'lsa bo'ldi. Qani, turing. Uni oldiga olib boring meni. O'zi sizni olib ketgani kelganda. Ha, rahmat. Doim sizni o'ylaydi u. Bo'pti, qani, yura qoling. Xo'p. Assalomu alaykum. Ye, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Nima? Meni yonimga kelayotganmiding? Nimaga? Ha, men haligi Ismoil, bolam, menga qara, men shoshilib turibman. Qizimni oldiga borishim kerak. Ha, Madina nima? Yaxshi yurib ketganmi? Rahmat, rahmat, yaxshi. Shifoxonaga tushdi, davolanyapti ekan. Hozir yaxshi ekan. O'zim ham o'yladim, ha, nima uchun kelmay qo'ydi deb. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Xo'p. Ke bolam. Ke, ke, ke. Nima qilib o'tiribsiz, oyi? O'tiribman. Qo'shni ko'rinmayaptimi? Uyidagi xotinni ham bobladim, ketib borib. Qishloqda hamma gapiryapti. Oyi. Shu ishlarni bekor qildik-da. Ne unaqa deysan? Endi gap bunda. Bundan bir yoki cholni avraymiz. Qo'lga olamiz. Yaxshi gapiramiz. O'g'liz bo'lay deysan-da, har kuni xizmatini qilasan. Mehri tushadi.
Şu havluda seni uylandıramız. Oye, umriz davomida shu hovli joydan boshqa narsalarni ham o'ylaganmisiz? Nima deganing bu? Oye, men Madinaga azor yetkazdim. U shifoxonaga tushibdi. Nima? Xudoga shukr, ahvoli yaxshi ekan. Bir murshi qo'shniga yomonlik qilib yashadik. Ertaga buni savol javob bor, oye. Nariga dunyoda qo'shning qanaqa odamdi deb so'rashsa, bizni yomonlashmasa bo'ldi. Rizamat akaga endi chin yurakdan yaxshilik qilaylik. Voy, nimalar deyapsan, bola? Xo'p, yaxshilik qilmasak ham hech bo'lmasa yomonlik qilmaylik, oyi. Topa. Muncha o'zgarib qolding, bola? Tinchlikmi? Qancha yugurmaylik, baribir buyurganligi bo'lar ekan. Birovlarnikiga umid qilgandan ko'ra, Xudodan chin yurakdan so'raganimiz yaxshi. Oyi. İltimos sizdan. Endi meni qing'ir yo'llarga boshlamang. Meni desiz, bu ishlarni bas qiling. Toba. O'zgarib qoldi-ya, bolam. Ha, nima? Senlarni deb yuribman-da. 3ta o'g'il bo'lsa, nima qilay? Sizlarni uylantirishim kerak. Voy. Endi rejalarim nima bo'ladi?